Assalomu alaykum, arzon sovrinlar obunachilari. Navbatdagi zakazimiz tayyor bo'ldi. Arzon sovrin kerak deganlar uchun mana arzon variantidan chiroyli, fasonlari ham o'ta go'zal, qirmalarigacha сосна, oyoqlari ham сосна, asosan сосна materialdan tayyorlangan российский material, pollar shpontlik, skameyka, xon taxtasi shu so'ri bo'lib 2 million 500 ming so'm bo'ldi. Komplekti judayam zo'r narx, bemalol zakaz qilib olsalar ham bo'laveradi. Ho'p, bunga nechta odam sig'adi deganlar uchun sakkizta, to'qqiztagacha odam sig'averadi. Skameykasi bilan so'rini o'ziga yettita odam sig'averadi. Bugungi boshlangan kunlar xayrli, barakotli bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 19 fevral kuni, xudo xohlasa, payshanba kuni, Ramazonni birinchi kuni ekan. Shu payshanba kuni ushbu so'rimizni g'olibini aniqlaymiz random programmasi orqali, xudo xohlasa. Laykni, kommentni ayamaysizlar, gazini bosaveringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shunaqangi sovrinlar kerak bo'lsa, bemalol Marg'ilon sovrinlarini original галочка li profiliga obuna bo'lib, laykni bosib, zakaz qilaverasizlar. Chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.